Assalomu alaykum. Ukol qilasizmi? Qizil ko'ylakcha? Hamdam Sobirov, assalomu alaykum. Qilamiz, akajon? Yo, orqangizdan qilamanmi? Uncha zo'r. Keling, keling, Hamdam Sobirov. Hamdamjonni o'zi ekansiz. Rahmat, doktor, ko'rmasin. Yaxshilab ish qiling, og'rimaydi, Hamdamjon. Endi bu shpris men uchun qadrli bo'lib qoladi. Kimsan Hamdam Sobirovni orqasidan ukol qildimi? Endi bu shpris seniki emas. Uzr, menga joy berib yuboringlar, men Hamdam Sobirovga ukol qilganman-da. Uka, siz joy berib yuboring, Hamdam Sobirovga mana shu shprisda ukol qilganman men. Ey, nima menga salom bermayapsanlar? Men senga salom. Ammo Hamdam Sobirovga ukol qilganman. Mana o'sha shpris. Yo'q. Hurmat qilishni o'rganlaring sal. To'xta. Hamdam Sobirov sandan ko'ra menga yaqinroq bo'ladi. Jigarim bo'ladi. Qanday qilib? Senga ukol qildirganmi? Menga analiz topshirgan.